Assalomu alaykum aziz obunachilar. Payshanba oqshomi ko'rsatuvimiz yana efirda. Ba'zi bir obunachilarimiz buni payshanbalik deb ot qo'yishibdi, u ham hisob. Chunki bizda bilasizmi, traditsiya bor, hammamizda afrodiziakki, masalan, oshdan yoki qazidan boshqa afrodiziakki bilmas ekanmiz. Chunki obunachilarimizdan kelayotgan savollar ham shuni ko'rsatadi. Payshanba kuni hammani uyida osh qilinadi. Nimaga? Demak, payshanbalik bo'lish shart. Erkak kishi esdan chiqib ketib qolmasin degandek-a, bizani bu urf odatimizda bor, lekin afrodiziak faqat osh emas. Demak, boshqa ovqatlar ham borki, uni payshanbalikka ishlatsa bo'ladi. Bizani bugungi maqsadimiz, demak, har kuni hammamiz xonadonida payshanba bo'lsin, faqat payshanba kuni emas. Shuning uchun nima taomlarni, demak, tortishimiz mumkin payshanbadan boshqa kunlari afrodiziak sifatida erimizni yoki oilamizdagi shu ehtiroslarni saqlab qolish uchun bugungi ko'rsatuvimizda yana mehmoni tibbiyot fanlari nomzodi, klinikamizni bosh shifokori, ko'rsatuvimizni eng asosiy eksperti Feruza Anvarbekovna. Feruza Anvarbekovna bugun qo'llari bilan baludan tayyorlangan, demak, payshanbalik ovqatini sizlarga bugun taqdim qildirmoqchilar. Feruza Anvarbekovna, marhamat, aytib bering, bugun nima retsept, nima bilan obunachilarimiz bilan ulashamiz? Assalomu alaykum aziz obunachilarimiz. Bugungi tavsiya qiladigan ovqatimiz baliq, yengil, o'sha go'shtdan tayyorlangan ovqat. Baliqni yaxshilab ziravorlab, zar qog'ozga o'rab, chiroyli qilib duxovkada yog'da qovurmasdan duxovkada dimladik buni. Baliqimizga yana yoniga dekor uchun va mazasini yanada oshirish uchun sabzavotlardan foydalandik. Brokoli, pomidor, limon. Endi Firzanur Bekovna, ko'katlar qo'shdik. Bir chekkadan uni bekalarimiz ko'p-ku-da. Mana shu eng asosiysi o'zingiz aytdingizki, bu yerda o'sha spetsiya yoki o'sha dorivorlar. Nima dorivor baliqga o'sha ishlatiladi? Baliqni yaxshilab tozalab, yuvib, ziravorladik. Ziralardan, ziravorlardan zira, qora murch, kashnich urug'ini maydalagan holda uni yaxshilab ziralab, tuzlab, baliqimizni yarim soatga qo'yib qo'yamiz va unga ozgina miqdorda limon suvi va zaytun moyidan foydalandik. Zaytun moyini duxovkani patnisiga ozgina quyib olib, keyin baliqimizni chiroyli qilib bezaklab qo'ydik uni yarim soatdan keyin va 40 minutga o'rtacha olovga duxovkaga qo'ydik. Yoniga yana aytib o'tmoqchi edim, sabzavotlardan foydalanish mumkin. Mana biz bugungi kunda pomidor, brokoli va limon ozgina bezak uchun zaytundan foydalandik. Yana bir aytib o'tmoqchi edimki, baliqni xususiyatlarini, baliqni tarkibi umuman, baliq yengil oziqa moddalari bo'lib hisoblanadi va baliqni tarkibida kaliy, kalsiy, fosfor, sink kabi moddalar juda ko'p va aminokislotalarga, oqsilga boy bo'lgan mahsulot hisoblanadi. Baliq mana shunaqa birgalikda tayyorlangan sabzavot nimalar ziravorlar bilan libidani oshiradi, kayfiyatni ko'taradi va yengil hazm qiladigan ovqat mahsulotiga kiradi. Baliqni moyi qattiq yog'ni eritib beradi. Qattiq moyi eritganning hisobiga, demak, bizdagi o'sha yomon yog'larimiz kamayadi, lektin gormoni kamayadi. Demak, o'sha erkaklarda testosteronni ishlab chiqarish va o'sha nimani gonotroplarni ishlab chiqarishiga yaxshi stimul bo'ladi. Eng yana asosiysi aytayotgani, mana bu qovurilgan emas, buni o'sha falgaga o'rab pishirdik deyaptilar. Demak, buni ichida natural o'sha yog'lar, demak, saqlanib qolar ekan. Agar, demak, natural yog'lar agar saqlanib qoladigan bo'lsa, bizga eng kerakli bo'lgan o'sha boya aytib o'tirgan aminokislotalar bilan, demak, baliq moyi kerak ekan. Shu baliq moyi yaxshi. Endi qanaqa baliqni ishlatsa bo'ladi? Biz endi o'zi asli sovuq suvlarda yuradigan o'sha shimoliy o'sha okeanlarda yoki dengizlarda yuradigan baliqlarni, cho'rtan baliqlarini, boshqalarini endi hech bo'lmaydigan bo'lsa, mana o'zimizda xom baliq bor. Hozir marinka deyishadi, boshqa deyishadi. Mana o'zi ko'p joylarda ko'ryapman, o'sha xom baliqni ham dasturxonga tortsa juda ham foydali bo'ladi. Baliqlarni ichida quruq baliq bor, yog'li baliqlar bor. Qanaqa bo'lishiga qarab turib, shunga qarab uni pishirish kerak. Eng asosiysi bezash, juda ham zarur narsa. Mana ayollarimiz qanaqa o'sha cho'qqiga erishmasin o'zini karyerasida, lekin baribir uy bekasi va bir oilani
o'sha ona jonisi buvi jonisi bo'lib hammaga bolalariga boshqalariga mana mana shunaqa o'zbek traditsiyalarini davom ettirish erini ko'ngliga qo'l topish va oilada baxtli qilish sirlarini o'rgatib boradi. Feruz Anvarbekimni mana oldingi safar biza aytib o'tdikki faqat mana oshdan boshqa demak juda ko'p ovqatlar bor odam ehtirosini qiladigan biza endi baribir ovqat yeyishdan oldin qanaqadir salatlarni qabul qilamiz to'g'rimi shu salatlarni ham albatta o'zbeklar eng yaxshi ko'rgan pomidori bodringdan qilingan salatlar bo'ladi mana bugun o'sha chiroyli afrodiziakli salat tayyorlangan ekan shu salat to'g'risida ham buni tarkibi qismida ham aytib bersak albatta menga eng yoqqan narsasi buni idish birinchidan idishlar yaltir biltir emas e'tibor bering haligi bagem nimalari vazalariga solingan emas hech nima kerak emas oppoqqina oddiy soddagina narsa qilingan bu yerda olib qo'yilgan narsalar hammasi bozorlarimizda bor qimmatbas bo'lgan narsa balig' ham mana o'zimizni sazan balig'idan qildik biza unaqa qimmat emas ya'ni bekani o'sha budjetli o'sha ovqatlarni qilishida juda katta rol o'ynaydi mana bu retseptingiz to'g'risida aytib bersangiz bu retseptimizda oddiy salat bu uy sharoitida mana uyda nima bo'lsa shundan tayyorlash ham mumkinda buning uchun bozorga borib alohida bozor qilib sabzavotlarni yana boshqatdan sotib olish keragi yo'q masalan bu salatimizda oddiy rukla ko'katlari pomidor bo'laklari bodring bo'laklari va ozgina brinza buni zapravka qilamiz ozgina zaytun moyi va olma sirkasi bilan tabga qarab tuz va ozgina murch solish mumkin mana oddiygina narsa lekin mana mana shu oddiy bo'lishiga qaramasdan turib buni tarkibini endi obrat sifatida beraman masalan brinzani tarkibida juda ko'p o'sha oqsil moddalar bor eng asosiysi triptofan bor triptofan serotoninni oshirtirib beradi serotonin esa bizani demak o'sha ehtirozlarimizni oshishiga jahlimizda yoki o'sha ishlardan charchab kelganimizda miyamizdagi yoki bir ko'rgan narsalarimiz yoqmagan bo'lsa o'shalarni unutishga tezroq o'zimizga kelishimizga yordam beradi kayfiyatlarimizni oshirishga noradrenalin ko'payadi dofamin ko'payadi buni orqasidan demak baxtli va qoniqarli degan gormonlar bor ikkita gormonimiz bularni demak oshirishini stimulyatsiya qilib beradi keyingisi o'sha bilib qo'yingki man ko'p aytib beraman mana shu salat baglari deb ruklani bodringni bular organizm uchun oshqozonni va ichakni tozalab beruvchi ko'katlar hisoblanadi kletchatkaga boy bo'lgan bular judayam foydali hisoblanadi demak o'sha ham ishtiyoqqa ham ko'z bilan ko'rib quvonadi odam va o'z ehtiroslariga boy bo'ladi bugun mana yana aytib o'tirmoqchi bo'layotgan narsam dasturxonni bezashga katta e'tibor bermoqlik dekorlarni ishlatinglar mana bizada haligi chaqchuqlar deymizku chaqchuqlar yoki o'sha har doim aytaman zaytunni o'sha bizada tayyor o'zi bo'lmasa ham konservali bir bemorimiz ham birdan keyin obunachimizdan ham so'ralgan konservasini ishlatsa bo'ladi albatta hammasini bo'ladi uni danaydigini ham ishlatish mumkin danaysizini ham ishlatish mumkin har kuni ozdan o'sha zaytunni o'zini yeb turish ham bu juda organizm uchun o'sha gormonlarni stimulyatsiyasiga ham foyda bo'ladi ham sizlarga salatlarga solinadigan bo'lsa masalan zaytun bilan mana mana shu salatni yana boyitishingiz mumkin bu hech qanaqa masalan sizga ziyon qilmaydi ko'k zaytun yoki qora zaytun qo'shilib bersa mana buni qo'shdim man ya'ni bu fantaziyasiga bog'liq bekani qanchalik chiroyli bezalsa chiroyli o'sha idishdan oladigan foydalanadigan bo'lsa pirovardida erini qo'liga ko'ngliga yo'l topgan va uni xohlagan narsasini ayol kishiga man har doim aytaman eringizni ko'ngliga yo'llasa xohlagan narsasiga erishishingiz mumkin bo'ladi eng asosiysi oilani baxtli bo'lishiga bu to'g'ridan to'g'ri bir yo'l bo'lib qoladi bugungi ko'rsatuvimiz shu bilan tamomlatmoqchiman Feruz Anvarbekimnaga qatnashganlari va bizaga chiroyli retseptlari bilan ulashganlari uchun o'zim minnatdorchilikni bildirmoqchiman va ko'rsatuvimiz yoqqan bo'lsa layk tugmachasini bosib do'stlaringiz bilan ulashish yodingizdan chiqmasin keyingi ko'rsatuvlarda keyingi payshanbalik uchun tayyorlangan ovqatlarimizni yana sizlarga taqdimot qilishdan davom ettiramiz keyingi ko'rsatuvda ko'rishguncha xayr salomat bo'linglar ovqatni ko'ngliga qarashi lekin o'sha mandagi muhabbatni hali ham saqlab qolishga sabab bo'lgan man haqiqatni aytyapman shu narsani boshqalarga ham yetkazgim keladida o'zi haqiqatda ey bolalar qaralaring
کسی تو خود کن نمیتین که داد دن من خراب کریل دو بیت آمی من کو مناسبان لکن اصلا نم اصل ده نه ایوالد یه که کم معامله است ماشی دست خان یک کوینگ نرس از خاطر اولو دید بزده کاری توی پس اون دلند هم اصلا نم او یه سات کوینگ آل بیخت من سر من که خوب کوینگ استوست یه سات کوینگ هم زدی یک استر میگم ماش سیلو نمی نم من تو رو آردی که اصلا آکر و زمان من نرسه آکیله باشه دیگه این که لرده این بعد ویده لگن نرسه سپیره سن کوچی